Obyektimizga yetib keldik. Shkaflarimiz bitta, krashinni ustanobkaga yetib keldik. Mana hozir o'rnatamiz. Dakchali joylarga ham muammo bo'lmay qo'ydi. Hozirgi kunda mana dakcha holatiga ham, sinchli yuzga ham borib, razmerlarni olib o'lchab, shkaf mebellar qilib bera olamiz. Hozirgi kunda mana keldik, mana ustanobka jarayoniga yetib keldik. Mana shu joyimizga shkaflarimiz tayyor, uje o'rnatamiz. Bitta baho berib qo'yasizlar. Nima deyapti bu? Asal chiqdi, asal. Dokcha mebelimiz bitdi. Dokcha mebel mana mehrob tomonni nima qilaylik, gips karton bilan o'rab chiqishimiz kerak degan narsa bo'lmaydi endi. Dokchangizni o'lchaymiz, ichiga tushirib beramiz. Uy razmeri ham qisqarmaydi. Shunda mana dokchaning ichi bemalol kiyimlar solib qo'yilaveradi. Tortmaga mana yakta-pakta ko'ylaklar solib qo'yilaveradi. Bemalol mana bexotirdan tortmalar ham bor. Mana ishlari tomoni mana ko'rpa to'shaklarni bemalol taklab qo'ysa bo'ladi. Razmerimiz balandligi 2,5 metr, eniga 345 joyga qildik. Narxlari 6 million so'm. Vodiy bo'ylab dastlabki kelishilgan holda pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.